Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan xomirdorlikda qon ketish sabablari, belgilari, tashxislash va albatta davolash usullari haqida gaplashib o'tamiz. Xomirdorlikda qon ketishi bu homilador ayol organizmida homiladorlik muddatidan qat'i nazar ro'y berishi mumkin bo'lgan patologik holat. Tabiiy abort, bashadondan tashqari homiladorlik, rejasoma to'g'ri kelmasligi va boshqa holatlarga yuzaga chiqadi. Bu holat homilador ayol organizmida ijobiy kechishi yoki qorinning pastki sohasida, belda, chonoqda og'riq bilan namoyon bo'lishi mumkin. Homiladorlik vaqtida qon ketishini tashxislashda ginekolog ko'rib, homilador ayol va homila uzi tekshiruvi o'tkaziladi. Bu patologik holat davosi kasallik sababini aniqlanadi va faqatgina mutaxassis shifokor tomonidan amalga oshiriladi. Homiladorlik vaqtida qon ketishi akusherlik belgi bo'lib, ayol organizmida urg'ulangandan so'ng fiziologik jarayon sifatida yoki boshqa jiddiy o'zgarishlar natijasida kelib chiqadigan holat. Bu holat sababini faqatgina ginekolog akusherlar kerakli tekshiruvlarni o'tkazib aniqlay oladilar. Homiladorlik vaqtida qon ketishlari taxminan har 5 homilador ayolning bittasida kuzatiladi. 50% holatlarda bu holat patologik bo'lib, tabiiy abortlar bilan yakunlanadi. Qolgan holatlarda esa bu jarayon fiziologik xarakterga ega bo'ladi. Qon ketishlar asosan 1-chi va 3-chi 3 oylikda ro'y beradi. Homiladorlik vaqtida qon ketishlarining xavfli jihati shundaki, bunday holatni turli xil omillar keltirib chiqarishi mumkin va ular ayol hamda homila hayoti uchun xavfli bo'lishi mumkin. Homiladorlik vaqtida har qanday qon ketishlar zudlik bilan shifokor ko'rigida o'tishi uchun ko'rsatma bo'ladi. Bunday vaziyatlarda faqatgina shifokor davo choralarini qo'llay oladi. O'z vaqtida ko'rsatilgan tibbiy muolajalar yordamida hatto anomaliya bilan kechayotgan homiladorlikni ham va bolaning rivojlanishini ham saqlab qolishga erishiladi. Homiladorlikda qon ketish sabablari. Homiladorlik vaqtida qon ketishlar homiladorlikning har qanday muddatlarida fiziologik va boshqa patologik holatlar oqibatida yuzaga kelishi mumkin. Homiladorlikning ilk davrlarida deyarli barcha ayollarda qon ketishlari kuzatilishi mumkin. Bunga sabab urug'langan tuxum hujayrining bachadon devoriga yopishishidir. Odatda bu holatni ayollar hayz sikli boshlanishi bilan adashtirib qo'yadilar va bu esa keyinchalik homiladorlik muddatini aniqlashda qiyinchiliklar tug'diradi. Bu kabi simptom embriogenezning ilk davrlarida progesteron gormon yetishmovchiligi natijasida ham rivojlanadi. Homiladorlikning 1-3 oyligida patologik qon ketishlarining asosiy sababi tabiiy abortdir. Bu belgi homila ko'chishining boshlanishi yoki to'liq ko'chish bo'lganidan dalolat beradi. Tuxum hujayra urug'langandan so'ng 6 hafta ichida qon ketishi kuzatiladigan bo'lsa, bunga sabab bachadondan tashqari homiladorlik bo'ladi. Bundan tashqari, bu muddatda qon ketishlar rezus omilining mos kelmasligi natijasida va homilaning nomut bo'lishini ham kuzatiladi. Shunga o'xshash holat bachadonni oziqlantiruvchi vena qon tomirlari varikozining kengayishi oqibatida yuzaga chiqadi. Bunday holatda to'qimalarda qon oqimi ko'payadi. Homiladorlikning 2-3 oyligida qon ketish kamdan-kam holatlarda uchraydi, deyarli 5-10% ko'rsatkichda. Odatda bu davrda qon ketishlar patologik xarakterlarga ega bo'ladi va tabiiy homila tushishi yoki ismika servikal yetishmovchilik natijasida kelib chiqadi. Ba'zida homilaning bachadon ichida nobud bo'lishi tufayli ham qon kelishi mumkin. Homiladorlikning 3-3 oyligida qon ketish ham patologik holat natijasida ro'y beradi. Bunga sabab platsentaning ko'chishidir. Homilaning a'zosi to'liq yoki qisman bachadon bo'yini yopib qo'yadi. Bachadonning pastki qismiga tushgan bosim natijasida mikrojarohat ro'y beradi. Platsenta ko'chadi va qon ketishiga sabab bo'ladi. Bunday holat homila hayoti uchun jiddiy xavf tug'diradi. Bunda avvaliga ichki qon ketishlar ro'y beradi yoki gematomalar shakllanadi. Shundan so'ng qon tashqi muhitga chiqadi. Homiladorlik vaqtida qon ketishining eng jiddiy sabablaridan biri bachadon devorining yorilishidir. Bachadon devorining yorilishi esa bachadon miometrik qavatida chandiq bo'lishi, homila ichi suyuqligi ko'payishi, homilaning kattaligi yoki soni ko'p bo'lgan homila natijasida ro'y beradi. Kam hollarda homilani o'rab turgan tashqi qobiqlar va kindik tizimchasidan o'tuvchi qon tomirlar yorilishi ham homiladorlik vaqtida qon ketishlariga sabab bo'ladi. Homiladorlikning har qanday muddatida qon ketishi kuzatilishi mumkin ekanligini qayd etib o'tdik. Bunday holatlarga ko'pincha bachadon miyomasi, servikal kanal va bachadon bo'shlig'i polipozi sabab bo'ladi. Bundan tashqari, bachadon bo'yini erozasi bor bo'lgan ayollarda ham homiladorlik vaqtida qon ketish xavfi juda yuqori. Ba'zida kichik chanoq bo'shlig'ida qon aylanishining ko'payishi ham ushbu patologik holat kelib chiqishi mumkin. Qon ketish xavfini oshiruvchi omillarga tartibsiz va qo'pol jinsiy aloqa, kuchli jismoniy zo'riqish, yurak qon tomir kasalliklari va hamda endoteliyning zaiflashuvi kiradi.
Homiladorlikda qon ketish belgilari. Qon ketishining kelib chiqish sababiga ko'ra 2 guruhga bo'lish mumkin. Birinchi bu homiladorlik vaqtida kuzatiladigan fiziologik qon ketish. Organizmning homiladorlik vaqtida qayta qurilishi natijasida ro'y beradi. Homila va ayol organizmi uchun xavfli emas. Homiladorlikda kuzatiladigan patologik qon ketish bu 2-chi guruh. Homiladorlikning patologiyalar bilan kechayotganligidan darak beradi. Homila va ayol hayoti uchun xavf tug'diradi. Zudlik bilan tez tibbiy yordam ko'rsatish zarur. Qon ketish belgilari o'sha patologik holatning sababiga bog'liq bo'ladi. Homiladorlikning erta davrlarida jinsiy a'zolardan keladigan ko'p hajmli bo'lmagan qon fiziologik jarayondir. Bu holatning oqibati ijobiy. Polip, erozalar, miyoma natijasida qon ketishi ayol umumiy ahvolida hech qanday o'zgarishlarsiz kechishi mumkin. Bunda bir necha tomchi qon ketadi va qisqa muddat davom etadi. Hayz suyukligi kabi ko'p hajmli qon ketishi esa progesteron gormoni yetishmovchiligi tufayli yuzaga keladi. Homila tushish xavfi yuqori bo'lgan qon ketishlarda ayol o'zida doimiy sikuvchi og'riqlarni bel, qorinning pastki sohasi va chanoq sohasida his qiladi. Bundan tashqari ko'ngil aynishi, bosh aylanishi, umumiy holsizlik, tana haroratining biroz ko'tarilishi ham kuzatilishi mumkin. Bunday holatlarda qon hajmi turli xil bo'lishi mumkin. Qon ajralmalar tarkibida to'qima parchalari ham bo'ladi. Bachadondan tashqari homiladorlik va bachadon devorining yorilishi ayol hayoti uchun jiddiy xavf tug'diradi. Bunda kuchli kesuvchi og'riq qorinda va chanoq sohasida paydo bo'ladi. Og'riq anal sohasiga ham tarqaladi. Natijada shok holati rivojlanishi va bu esa o'lim bilan yakunlanishi ham mumkin. Homiladorlikning so'nggi 3 oyligida qon ketishi yo'ldoshining vaqtidan oldin ko'chishi natijasida kelib chiqadi. Bunda qorinda og'riq va umumiy holsizlik kuzatiladi. Kardiomonitoring o'tkazilganda homila yurak qisqarishlari buzilgan va homila harakati ham chegaralangan bo'ladi. Homiladorlikda qon ketish diagnostikasi. Qon ketish sababini aniqlash uchun ginekolog tekshiruvlar kerak bo'ladi. Fiziologik qon ketishlarda deyarli hech qanday shubhali belgi aniqlanmaydi. Patologik qon ketishlar va homila tushish xavfi bo'lganda bachadon bo'yni ochiq ekanligi aniqlanadi. Bachadon miometriy qavati tonusining oshishi, yo'ldosh muddatdan oldin ko'chayotganligidan darak berishi mumkin. Laboratoriya tekshiruvlar qondagi HGC gormoni miqdorini aniqlash o'tkaziladi. Bachadondan tashqari homiladorlikda ushbu gormon miqdori past bo'ladi. Instrumental tekshiruvlarga eng ko'p ma'lumot beradigan usul bu UZI, ya'ni ultratovush tekshiruvi hisoblanadi. Tekshiruv yordamida miometriya va embrion holati, qon tomirlarida qon oqimi, homilaning joylashuvi va yo'ldoshning ko'chishini aniqlash mumkin. Homiladorlik vaqtida qon ketishini davolash. Homiladorlik vaqtida qon ketishini davolash uning kelib chiqish sababiga bog'liq holda olib boriladi. Agar patologik o'zgarish topilmasa yoki polipdan qon ketayotgan bo'lsa, tibbiy yordam ko'rsatish shart emas. Kam hollarda shifokor poliplarni olib tashlash amaliyotini bajarishi mumkin. Bachadon devori rezalari esa tug'ruqdan keyin bartaraf etiladi. Homila tushish xavfi yuqori bo'lgan qon ketishlarda zudlik bilan tibbiy muassasalarda medikamentoz davo choralari o'tkazilishi lozim. Bachadon tonusini kamaytirish uchun sedativ vositalardan foydalaniladi. Homilador ayol doimiy shifokor nazorati ostida bo'lishi talab etiladi. Bachadondan tashqari homiladorlik ro'y beradigan bo'lsa yoki bachadon devorlari yorilishi ehtimoli yuqori bo'lsa, jarrohlik amaliyoti o'tkaziladi. Operatsiyadan keyin antibakterial terapiya ham buyuriladi. Yo'ldoshning erta ko'chishidan esa shoshilinch jarrohlik amaliyoti, kesara kesish operatsiyasi o'tkaziladi. Homiladorlikda qon ketish oqibatlari va profilaktikasi. Homiladorlik vaqtida qon ketish odatda ijobiy kechadi. O'z vaqtida ko'rsatilgan tibbiy yordam homila va homilador ayol hayotini saqlab qolishiga sabab bo'ladi. O'lim holati kam qayd etiladi. Homiladorlik vaqtida qon ketishini oldini olish uchun homiladorlikni rejalashtirishdan avval bachadon yaxshi sifatli o'smalari, ya'ni miyoma poliplarini davolash kerak. Homilador bo'lganligiga ishonch hosil qilgan ayol shifokor nazoratidan o'tib turishi va maslahatlariga rioya etishi lozim. Bundan tashqari, homiladorlik vaqtida qon ketishiga olib keluvchi omillar, ya'ni tartibsiz va qo'pol jinsiy aloqadan, jismoniy zo'riqish va stress kabi holatlardan qochishga harakat qilish zarur. Bugungi ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Podcast saqlashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.